Sizlarga sog'lik salomat tilayman, sizlar Jahon Media. Bugun biz qayerdamiz? Mana shu Eshma qishlog'ida, ya'ni Paxtakor qishlog'idamiz. Katta maktabning ochilish marosimi bo'ladi. Bugun hammasi rayondan hamma kattalar ham keladi. To'g'ri, ochilishga nasib hammasini qo'yishga harakat qilamiz. Ko'ringizlar, to'g'ri, maktablar bitta tayyor bo'ldi, o'qishlar o'qib boshladilar. Oz muddatda, yomon haligida qisqa muddatda bitirilib, bu yerda основной ishchilardan Choryor, Isomiddin, endi bular endi основной главарь lar shular edi. Gap yo'q, hammalariga rahmat, весь qishloqqa rahmat. Va shuncha qilib turib поддержка qildingizlar, ishladingizlar, kechani kecha, kunduzni kunduz ishladingizlar, hammaga rahmat. Hozir ko'rsataman, полный ochilish marosimi, tomosha qilingizlar. Kirishda полный plakatlarni olib kelib ilgan, hammasi maktablar, shu shaharning maktabidek maktab. Gap yo'q, masalan, gap yo'q. Har bir yerda man ko'rsatyapman. Narda maktablar, narsalar hammasi tayyor emas edi. Bular qildim, hamma yer maktab, mana shu shaharning maktabida maktab bo'lgan. Man har bir maktabni ichini olyapman. Va bugun ochilish marosimi, polni kattalar keladi, съёмка qilamiz, ularni ham tayyorlaymiz. Hamma narsa qayda yozilgan. Stol, stulni davlat tomonidan berdi. Так boshqa hammasini qishloq qildi, gap yo'q. Eshma bapesh. Eshmaning boshlari, gap yo'q. Sog' bo'linglar. 1-0. Muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Maktab ochilishini bo'lsin. Assalomu alaykum. Değil, değil. Yora girin. Şeyden, oradan buradan. Tanrı yaşıyor. Toqat kardam mumkin. Avvalga sal shod, manfiy shod من دشوار میشم، شما خودم دشوار میشم، فرزندان و عجله میشیم، بسنیم میکنیم، اصلا خوب میکنیم. گرمیش هم میدیم، حال میشیم. لیکن شما که با نرس بهتر خودم کنم. خدا شد چیه؟ تمام کنم. Man har bir maktabni ichini olyapman. Va bugun ochilish marosimi, polni kattalar keladi, съёмка qilamiz, ularni ham tayyorlaymiz. Hamma narsa qayda yozilgan. Stol, stulni davlat tomonidan berdi. Так boshqa hammasini qishloq qildi, gap yo'q. Eshma bapesh. Eshmaning boshlari, gap yo'q. Sog' bo'linglar.